Brendda aksiya dedingizda endi dim yomon aksiya. 31-dekabrgacha bizdan xarid etgan, nodir xarid etsangiz 50 ming so'mlik vaj xarid etaman desangiz ham, ini shu vajlarim podarka sifatida beriladi. Bu novo desangiz, ini bular. Görganingizdek, içinde razmer har xil, birsi katta, birsi kichkina bo'lishi mumkin. Undan ajablanmaysiz. Eng qizig'ini aytaymi, eldimizdagi 6 bozor, biza bozor bo'yicha aynalamiz. Ya'ni bizlarga obuna bo'lsangiz, Xo'jabrendga obuna bo'ladigan bo'lsangiz, Hazaras bozor va Xo'jabrendga obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga podarka beriladi. Shuningdek, faqat obuna bo'lganingizda eng qizig'ini aytaymi keyin, Enibida 175, 185, 165 ming so'mdan kurtkalarimiz ham shuningdek xalqqa arzon bahoda, skidka bahoda beriladi. Shu kurtkani alasiz, shu yerga qo'shib olib ketasiz. Yo'q, men kurtka olmayman, men birga aytasiz, ishidagi vajlar alasiz. Xitoyki bo'lar, shuningdek vaj qo'shib olib ketasiz. Ya'ni nechki kerak yangilar, bundan ortiq bo'lmaydi, lekin Qarbobon bunday sovg'a bermaydi sizga. Kelaverasizlar, Xo'jabrend va Hazaras bozor obuna bo'lib qo'yib, kelaverasiz. 17:00gacha magazinimiz ochiq.